balans va to'lov qonuni qanday ishlaydi? Azizlarim, biz ajoyib koinotda, ajoyib olamda yashaymiz. Va bilasizlarmi, maktabda yoki bo'lmasam ishxonalarda yoki bo'lmasam davlatda o'ziga yarasha qonun qoidalar bor. To'g'rimi? Xuddi shunday koinotni ham o'zining qonun qoidalari bo'ladi. Va shu qoidalardan biri balans qonuni va to'lov qonuni hisoblanadi. Bu qoidalar borligi bizga qanday yordam beradi? Ya'ni ishxonalarda, maktablarda o'ziga yarasha tartib-intizomni saqlashga yordam beradi. Tartib-intizom bu esa tarbiya hisoblanadi. Davlatda bor qonunlar mana shu davlatni rivojlanishi uchun topilgan, ya'ni yozib chiqilgan qoidalar hisoblanadi va bu qoidalar ham tartib-intizomni saqlashga yordam beruvchi qoidalar hisoblanadi. Qonun qoidalar. Shu bilan birgalikda koinotda ham inson ulg'ayishi, rivojlanishi, o'sishi uchun qonun qoidalar beriladi va bu qonun qoidalar inson rivojlanish jarayonidagi tartibni saqlashga, ya'ni tarbiyali bo'lishiga yordam beradi. Va men sizga hozir bu ikkita qonunni, ya'ni balans va to'lov qonunini qanday ishlashini tushuntirib beraman. Azizlarim, aslida olganda koinotda qonunlar ko'p. Eng muhimi balans va to'lov deb o'ylayman men o'zimcha. Chunki balans va to'lov qonuni bizni butunlay qayta tarbiya qiladigan qonun hisoblanadi. Kimdir to'lov to'lab tarbiyalanadi. Kimdir mana bunday darsliklarni ko'rib, qonunlarni qanday ishlashini bilib, o'rganib qayta tarbiyalanadi. U yo'l ham, bu yo'l ham bitta maqsadda faoliyat yuritadi. Ya'ni inson qayta tarbiyalanib, tarbiyali bo'lishiga yordam beradi. Shunday ekan azizlarim, balans qonuni. Ya'ni siz nimanidir olishni istasangiz, koinotdan, odamlardan, do'stlaringizdan, turmush o'rtog'ingizdan, biznesdan, ishchilaringizdan nimadir olmoqchi bo'lsangiz, siz o'sha narsani qaytarib beradigan darajada bo'lishingiz kerak. Ya'ni energiya olinadi va energiya beriladi. Va bu energiya bir xil paytlarda mehnat olish va oylik to'lash, ya'ni pul to'lash bilan amalga oshishi mumkin yoki bo'lmasam, bizda yana boshqa hissiy kechinmalarimiz bor. Masalan, sevgi olish. Yosh bola onasidan sevgi olishni istaydi. O'g'il bolalar dadasidan tan olinish, sevgi olishni istaydi. Ya'ni o'sha sevgini olmoqchimi biz? Shu sevgini o'rnini qoplaydigan narsani biz bera oladigan darajada bo'lishimiz kerak. Chunki tasavvur qiling, sizni do'stingiz bor. Va sizni do'stingiz sizdan doim menga yordam ber, menga bu ber, menga bu ber, menga bu ber deb sizdan doim nimalarnidir olishga harakat qiladi. Sizdan olaveradi, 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 lekin hech narsa bermaydi. Sizni unga ishingiz tushganda, "Yo, o'rtoq, men hozir bandmanda" deydi. Siz un bilan qo'ng'iroqlashib, dardlashishni xohlagan vaqtingizda, "Ey, o'rtoq, to'xtagin, men hozir sen bilan gaplasha olmayman" deydi. Ya'ni sizdan oladi, lekin sizga bermaydi. Bu yerda nima ro'y beradi? Bu yerda siz tomondan balans berilyapti, energiya, u tomondan sizga energiya berilmayapti. U tomondan past bo'lib ketyapti. Bu vaqtda siz birinchidan o'zingizni berayotgan energiyangizni qadrsiz qilasiz, ya'ni qadrini tushirib yuborasiz. Ikkinchidan bu energiya olayotgan odam esa buning uchun alohida to'lov bor. Energiyani olgani va energiyani qaytarib bermagani uchun bunga koinotdan alohida to'lov beriladi. Chunki bu qarzdor bo'lib qoladi. Ya'ni olgan energiyasiga qarzdor bo'lib qoladi.
va bu qarzni koinot albatta to'lov qonuni orqali oladi. Endi e'tibor qarating. Xuddi shunday, agarda siz ishchini ishlatsangiz, uni oyligini bermasangiz. Bu yerda demak, ishchi sizga energiya berdi, siz bu energiyani oldingiz, lekin energiyani qaytarib bermadingiz, to'lov to'lamadingiz, oyligini bermadingiz. Demak, siz qarzdorsiz. Ham bu ishchiga, ham koinotga, chunki mehnat bu energiya hisoblanadi. Va siz bu qarzingizni albatta koinotga to'laysiz. Koinot o'zi biladi qanday qilib sizdan olishni bu to'lovni. Bu to'lov qonuni hisoblanadi. Endi e'tibor qarating. Agarda sizga kimdir nimadir bersa va bu omonatga berilyapti senga desa, ya'ni sen ma'lum bir vaqtdan so'ng menga shuni qaytarib ber. Masalan, yoshlar ko'pincha nima qilishadi? Ikkita o'rtoq bir-birini ko'ylagini, kiyimini almashtirib kiyishi mumkin. Bunday holatlar bo'ladi. Shunda ko'ylak bergan o'rtoq bu ko'ylakni do'stiga omonatga beradi. Ya'ni u ko'ylakni kiyib qaytarib berishi kerak bo'ladi, to'g'rimi? Qanday olgan bo'lsa, shunday qaytarib berishi kerak. Masalan, yangi toza yulgan kiyimni bergan bo'lsa, demak, u ham o'sha kiyimni yuvib, tozalab qaytarib berishi kerak. Bu omonatga sodiqlik deb ataladi. Endi, agarda siz kurslarda o'qisangiz, treninglarda o'qisangiz va shu kurs va treninglarda sizga ma'lum bir muddatga darsliklar berilgan bo'lsa, masalan, trening 6 oyga, 3 oyga muddatga, vaqtga berilgan bo'lsa, demak, sizga shu narsa omonatga berildi. 3 oyga, 6 oyga. Buni boshqacha qilib aytsak ham bo'ladi. Ijaraga oldingiz desak ham bo'ladi. Mana ko'pincha odamlar ijaraga uylarda yashashadi, to'g'rimi? Yoki ijaraga mashina oladi, to'g'rimi? Shuning uchun siz xuddiki omonatga olgan bo'lasiz bu darsliklarni. Ijaraga olgan bo'lasiz. Ijara to'lovini albatta to'laysiz, lekin tanani albatta qaytarib berishingiz kerak va bu tanani qanday olgan bo'lsangiz, shunday qilib qaytarishingiz kerak. Agarda siz ijaraga mashina olsangiz, sizga benzinni to'ldirib berishsa, siz shu ijara haqini to'laysiz va mashinani qaytarib olib kelganda benzinini ham to'ldirib olib kelishingiz kerak. To'g'rimi? Agarda siz ijaraga uy olsangiz va u uyda remonti chiroyli bo'lsa, siz bu uyni qaytarib berayotganda albatta o'sha chiroyli remonti bilan qaytarib berishingiz kerak. Bu omonatga sodiqlik deb ataladi. Endi azizlar, agarda siz kurs va trening olsangiz va bu omonat, ya'ni ijaraga berilgan deyilishi ham mumkin, siz bu uchun pul to'lasangiz va men buni sotib oldim-ku, bu meniki-ku desangiz, uni o'zingizni telefoningizga, kompyuteringizga ko'chirib olsangiz, demak, siz omonatga xiyonat qilgan bo'lasiz. Va bu yerda nima ro'y beradi? Siz qarzdor bo'lib qolasiz. O'sha energiyaga qarzdor bo'lasiz. A buni esa ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng albatta to'lovi to'lanishi kerak. Bekordan bekor go'zal dinimiz islomda omonatga xiyonat qilma deb aytiladi. Buning sababi mana shunda. Chunki balans qonuni bilan to'lov qonuni 1000% ishlaydi. Men sizga balans qonuni haqida gapirib berdim. Endi esa to'lov qonuni qanday ishlashini tushuntirib bermoqchiman. To'lov qonuni bu ajoyib qonun. Chunki u yerda energiya juda kuchli ishlaydi. Ya'ni aylanib koinotdan qaytadigan mana bu aylanma sifatida energiya ishlaydi. Bu nima degani? Agarda siz mana shu aylanaga moshni tashlasangiz, bir dona moshni tashlasangiz, bu energetik vodovorot deb ataladi. Mana shu to'fonda u mosh o'sib, unib, aylanib, ya'ni koinotni narigi burchagiga o'tib, o'sib,
aylanib, ulg'ayib, kattalashib, kengayib borib naryoqqa va orqaga qaytadi. Va u orqaga qaytganda moshdek narsa ming karraga ko'payib, koptokdek bo'lib qaytadi. Va sizni o'zingizga uradi. O'zingizga urgan vaqtda siz o'sha to'lovni xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham to'lashingiz kerak bo'ladi. Ming barobar qilib to'lashingiz kerak bo'ladi. Bu koinot qonuni. Koinot qonuni 1000% ishlaydi. Va bu to'lov nima bo'lishi mumkin? Sizning sog'lig'ingiz, bolalaringizning sog'lig'i, munosabatlarning buzilishi, oilalarda ajrimlar, uyingiz yonib ketishi yoki bo'lmasam qandaydir boshqa avtohalokatlar va hokazo va hokazo. Ishboladim, hech kimga bu narsani tilamayman, lekin to'lov qonuni xuddi shunday ishlaydi. Ketgan moshdek narsa koptokdek bo'lib qaytib kelib, sizga urilgan vaqtda u albatta o'zinikini olib chiqib ketadi. Ya'ni siz boshida balansni buzdingiz, o'yladingizki, men bu darsliklarni o'zimniki qilib oldim, endi men bularni sotib pul ishlashim mumkin deb o'ylashingiz mumkin. Men hozir misol keltiryapman. Yoki ishchini ishlatdim, pulini to'lamadim, endi meni pulim ko'proq bo'ladi, ham ishim qilindi, ham pulim yonimga qoldi deb o'ylashingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, aytishingiz mumkin, mana do'stimning ko'ylagini kiyib yuribman, qaytarib ham bermadim uni ko'ylagini deyishingiz mumkin. Balkim do'stingiz sizdan u ko'ylakni uyalgandan qaytarib so'ramas ham. Tushunyapsizmi? Yoki bo'lmasam, mana mashinani oldim, xohlaganimcha haydadim, maza qildim, endi shunday qaytarib beraman deb o'ylashingiz mumkin. Va bu fikrlaringiz o'zi aslida balansni buzgan fikr, ya'ni buzgan qadamlarning natijasi bo'ladi. Shunday ekan, balans buzilgandan keyin albatta to'lov keladi. Lekin aytib o'tganimdek, to'lov darhol kelmaydi. Buning uchun ma'lum bir vaqt o'tishi kerak. Kimdadir 1 oy, kimdadir 3 oy, kimdadir 6 oy, kimdadir 12 oy. Albatta to'q sonlar o'tiladi. Ya'ni siz hozirgi qilgan ishingiz uchun balkim 1 oydan keyin to'lov to'larsiz. Balkim 3 oydan keyin to'lov to'larsiz. Balkim 6 oy, balkim 12 oy. Ya'ni har 3 oyda bo'ladi. Aytmoqchimanki, agar to'lov tezroq to'lansa, unda bu to'lov kichikroq bo'lishi mumkin. Agar to'lov kechroq to'lansa, unda bu to'lov kattaroq bo'lishi mumkin. Azizlarim, shuning uchun albatta balans qonuniga rioya qiling. Shunda koinotdan kelgan tarsaki sizga tegmaydi. Kelmaydi ham. Shunday ishlaydi balans qonuni va to'lov qonuni.